Assalomu alaykum. Zubr 1105 mini traktorimiz 18 ot kuchiga ega. Qo'shimcha dinamlar bilan jihozlangan, plus дополнительный 6 ta farasi bor. Воздух filtrlar ko'rishingiz mumkin, katta воздух filtrdan. Hozir test drive qilmoqchimiz, xudo xolasa. Xudo xolasa hozir test drive'ini ko'rsatamiz. Keyingi video davomida xudo xolasa полный обзорini chiqaramiz. Xo'p, Zubr 1105 mini traktorimiz 18 ot kuchiga ega. 1105 galopkalariga ham o'yib yozib qo'yibdi. 1105 blokiga. Endi bu tarafida galopkasida ham o'yib yozib qo'yibdi 1105 deb ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bunimiz 1105imiz 4 ta faralari bor, keyin 2 ta plus поворот hisobda ham, danniy hisobda ham ishlab beradigan qo'shimcha 6 ta farasi bor. Qo'shimcha dinamlar bilan jihozlangan. Воздух filtrlarini ko'rishingiz mumkin. Katta воздух filtrlar bilan jihozlangan, massinniy воздух filtr. Moy datchik, suv datchik, akkumulyator datchik, matachasi ham ko'rsatadi, akkumulyator voltini ham ko'rsatadi. Bunimiz boshqalarni 1105 lardan farqi bizaniki shu moy datchik, dinam, воздух filtrlari и balon razmerlarida farq qiladi. Raspilidillarni ko'rishingiz mumkin. Katta raspilidil, orqasini ko'tarib tushiradigan sistema katta raspilidil bo'ladi. Balonlarga keladigan bo'lsak, balonlar orqa baloni 6.5 ga 16, oldi baloni 500 ga 12 balon bo'ladi. Orqasida ham faralari bor. Frezasi 1.10 sm bo'ladi. И plus yana bu bemalol agatga qo'ysangiz bo'ladi, kengayib torayadi. 1.30 gacha ham kengayib torayadi. Xo'p, bu 1105 mini traktorimiz 4 xil rangi mavjud. Qizil sveti, ko'k, qora, ko'k, apelsin svet, qora variantlari bor sotuvda. Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangiz, xudo xolasa narxlarni chiroyli narxda qilib qo'yganmiz. 29-30 million so'mdan sotiladigan bu 1105 18 ot kuchli traktorimizni shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib kelib, kommentariyada aktiv bo'lib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa bu 1105imizni 27 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Komplektida 2 korpus plugi bo'ladi, i frezasi bo'ladi. I bularni shu videoda ko'rgan qo'shimcha dinam, faralar, moy datchik, suv datchik hammasi bo'ladi shu 27 million 500 ming so'mi ichida. Faqat sharti shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak, kanalga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, i kommentariyada aktiv bo'lishingiz kerak. Plus bu aksiyamiz 5 kuni qoldi, xudo xolasa ulgurib qolinglar. Soni cheklangan. Skladimiz Toshkentda, Sobirahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 94lik 140 08 08, 97lik 93lik 136 66 66.